Endi trigonometriyaning asosiy ayniyatlaridan foydalanib, tenglamalarni yechamiz. Bunda quyidagi ayniyatlardan foydalanamiz. Bizga ma'lum, kosinus kvadrat alfa plus sinus kvadrat alfa birga teng, alfaning ixtiyoriy qiymatida mana bu tenglik bajariladi. Tangens alfa teng sinus alfa taqsim kosinus alfa. Katangens alfa kosinus alfa taqsim sinus alfa. Tangens alfa ko'paytirib katangens alfa mana bu yerlardan bir yerdan bevosita kelib chiqadi. Ularni ko'paytmasin birga teng. Bundan tashqari mana bu tenglikni har ikkala tomonini kosinus kvadrat alfaga bo'lib yuborsak bir qo'shuv tangens kvadrat alfa bir taqsim kosinus kvadrat alfa kelib chiqadi. Agar sinus kvadratga bo'lib biz sinus kvadrat alfaga bo'lib yuborsak katangens kvadrat alfa plus 1 teng 1 taqsim sinus kvadrat alfa formulasini hosil qilamiz. Mana bu formulalardan foydalanib biz tenglamalarni yechishimiz mumkin. Bu trigonometriyaning bizga ma'lum, bular trigonometriyaning asosiy ayniyatlari. Va birinchi tenglamani yechamiz. Mana bu yerda sinus, bir ikkinchisida kosinus qatnashyapti. Kosinusni biz sinus bilan ifodalay olamiz. Birinchi misol kosinus kvadrat x ni biz 1 minus sinus kvadrat x deb yozamiz. Bu qismini o'zini ko'chirib yozamiz. 3 sinus x teng 0. Endi sinus x ni t bilan belgilasak, bu yerda t minus 1 va 1 orasida bo'lishi kerak. Bu holda bu yerdan biz quyidagi tenglamani hosil qilamiz. Birdaniga ko'paytirib yozamiz. 2 minus 2t kvadrat plus 3t teng 0. Mana bu tenglamani hosil qildik. Bu kvadrat tenglama. Xo'p, minus 1 ga ko'paytirib yuborsak 2t kvadrat minus 3t minus 2 teng 0. Bitta ildizi masalan minus 2 2 2 ni qo'ysak 6 minus 8 xo'p demak t1 teng 2 ga ekan. Mana bitta ildizini topdik. Ikkinchi ildizini topamiz. 2 ni 2 ga bo'lsak minus 2 ni 2 ga bo'lsak minus 1. Uni mana bu 2 ga bo'lsak minus 1 taqsim 2. Mana bu tenglamaning ildizlarini topdik. Endi t mana bu oralig'ida bo'lishi kerak edi. 2 bu shartni qanoatlantirmaydi. 2 birdan katta. Demak buni tashlab yuboramiz. Mana bu ildizni olamiz. Minus 1 taqsim 2 ni mana bu tanning o'rniga borib qo'yamiz. U holda sinus x teng minus 1 taqsim 2 tenglama hosil bo'ladi. Bu yerdan biz x ni topamiz. Minus 1 darajasi k arc sinus minus 1 taqsim 2 qo'shuv k pi. Bu ham teng. Minusni oldinga chiqarishimiz mumkin. Mana bu bilan minus 1 darajasi k plus 1 bo'ladi. Arc sinus 1 taqsim 2 pi taqsim 6 ga teng qo'shuv k pi. Bu yerda k butun sonlar to'plami z ga tegishli. Shunday qilib birinchi tenglamaning ildizlarini topdik. Ular mana bu formula bilan berilar ekan. Xo'p, ikkinchi tenglamaga o'tamiz. İkinci tenglamada sinus kvadrat x ni kelinglar 1 minus kosinus kvadrat x deb yozaylik. Buni o'zini yozamiz. Minus 2 kosinus x teng 0. Ana endi tenglama kosinus x ga bog'liq. Biz kosinus x ni t bilan belgilaymiz. Va bunda t minus 1 va 1 oralig'ida bo'lishi kerak. Chunki kosinusning eng katta qiymati 1 ga teng, eng kichik qiymati minus 1 ga teng. Va kosinus x demak shu oralig'ida yotadi. Va t shu oralig'ida bo'lishi shart. U holda berilgan tenglama quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi. Kosinus x larga o'rniga t yozamiz. 1 minus t kvadrat minus 2t teng 0. Tenglamani hosil qildik. Va minus 1 ga ko'paytirib boraylik. T kvadrat plus 2t. Mana bu yerda minus 1 teng 0.
Ve bunu kvadrat enemen ildizler formasına faydalan geçişimiz ham mümkün. Kelle birni ointamanga o'tkazib yuborib t kvadrat plus 2t teng bir tenemani yozaylik. Agar mana bu yerga birni qo'shsak, ointamanga ham birni qo'shamiz. Bu to'la kvadrat hosil bo'ladi. T plus 1 ning kvadrati teng 1 ga 1 qo'shuv 1 2 bo'ladi. Bu endi ildiz chiqaramiz. O halde bu teyneme iki de teyneme de iki de teynemeye acelaydı. Birincisi t plus 1 ten minus ildiz ostu 2. İkinci teyneme t plus 1 ten ildiz ostu 2. A, B. Ve bu teyneme ne içeydik? T ten 1'ni ointamanga o'tkazsak minus ildiz ostu 2 minus 1'ni hasıl kılalımız. Birinci ildiz. Yani bana kvadrat teyneme ne? Biz ildizini topdik. Lekin t mana bu aralıkda bo'lishi kerak. Bunu olishimiz mümkünmü yoki yo'qmi? Bu minus 1'dan kichik. Minus 1'dan kichik ekan. Demek bunu ololmas ekanmiz buni. Endi ikkinchi teynemani ko'raylik. T teng 1'ni o'yin tomonga o'tkazaylik. Ildiz ostida 2 minus 1. Bu musbat, demak minus 1'dan katta. Bu 1'dan kichik. Çünkü 1'ni o'yin tomonga o'tkazsak, ildiz ostida 2 kichik. 2 tensizliğini hasıl kılalımız. Kvadratı kötersek 2 küçük 4. Bu doğru. Değil mi? Bana bu tensizlik doğru. Demek bu tenin bu kıymatı bana bu tensizliğini kanatlandırdı. O halde bunu bana bu tenlemeye abarıp koyup biz kosinus x ten ildiz ostida 2 minus 1 tenlemeye hasıl kılalımız. Ondan x ten plus minus arc kosinus ildiz ostida 2 minus 1 qo'shuv 2 k pi. Bunda k z ga tegishli. Mana bunday ildizlarni hosil qilamiz. Shunday qilib, mana berilgan teylamaning ildizlari mana bu sodlardan iborat ekan. Navbatdagi misolga o'tamiz. 3-chi misol. Üçüncü misalda, bana bir de, kediler tangenisini biz sinus ve kosinus arkayı ifade edelim. Üçüncü misal, bunu özünü köçer gözümüz. 2 sinus kvadrat x, koşu, tangenisini biz sinus kvadrat x bulu, kosinus kvadrat x de gözümüz. Değil mi o? Ana yani harekelesinden biz sinus kvadrat x'ini kaosuna taşarken çıkaramız. Sinus kvadrat x, kaos içi de. Yerde 2 qoladi plus yerda 1 taqsim kosinus kvadrat x qoladi teng 0 tenemani hosil qilamiz. Xo'p. Mana bu yerda 2 deb ifodani ko'paytmasi hosil bo'lyapti. Mana ikkinchi ifodaga e'tibor beradigan bo'lsak, bu musbat. Nima uchun? Bu yerda kvadrat bo'lganligi sababli bu 0 ga teng bo'lishi mumkin emas. Bu musbat, qo'shib 2 ni qo'ysak musbat son hosil bo'ladi. Demak, buni musbat tenemani nafaqat musbat songa, musbat ifodaga ham bo'lib borishimiz mumkin. Bu doim musbat, shu bo'lib borishimiz mumkin. Bu yerda quyidagi tenglamani hosil qilamiz. Sinus kvadrat x teng 0. Bundan sinus x teng 0 tenglamani hosil qilamiz. Bundan esa o'z navbatida x teng k pi ekanini hosil qilamiz. Bunda k butun sonlar to'plamiga tegishli. Shunday qilib mana bu tenglamaning ildizlari mana bu formula bilan topilar ekan. Va nihoyat 4-chi misolga o'tamiz. Va tangens kvadrat x plus 1 teng kosinus kvadrat x. Bizga ma'lum, tangens kvadrat x qo'shuv 1 bu 1 taqsim kosinus kvadrat x ga teng. O'rniga 1 taqsim kosinus kvadrat x ni yozamiz. 4-chi tenglama 1 taqsim kosinus kvadrat x teng kosinus kvadrat x. Bak kosinus kvadrat x ga bo'lib boraylik. Ko'paytirib boraylik. U holda chap tomonda 1 hosil bo'ladi. O'ng tomonda kosinus 4-chi darajada x hosil bo'ladi. Bu yerdan agar ildiz chiqaradigan bo'lsak, kosinus kvadrat x teng 1 ekanini hosil qilamiz. Yana bir marta ildiz chiqarsak, bu yerdan ikkita tenglamaga ajraydi. Birinchisi
Kosinus x teng minus 1. İkincisi kosinus x teng 1. Ha, quyidagi teğnemelerini hosil qilamiz. Bu teğnemenin ildizlarini bizga ma'lum. Pi qo'shuv 2k piga teng. Mana k butun sonlar to'plamiga tegishli. Va bu yerdan x teng qachon kosinus 1 ga teng bo'ladi? 2k pi ga 1 ga teng bo'ladi. Va shunday qilib mana ikkita javoblar ildizlar ketma-ketligini hosil qildik. Mana bundan pi ni chiqaradigan bo'lsak, qavs ichida 2k plus 1 pi ni hosil bo'ladi. Endi mana bu pi ni oldidagi koeffitsiyentlarga qaraylik. 2k plus 1 tog sonlar, 2k juft sonlar. Mana bu ikkita formulani bitta qilib x teng np deb yozishimiz mumkin. Bunda n butun sonlar to'plamiga tegishli. Agar n juft son bo'lsa, ya'ni n 2k ko'rinishda bo'lsa, u holda biz mana bu ildizlarni hosil qilamiz. Mana bu formulani hosil qilamiz. N ni o'rniga 2k qo'yib bu formulani hosil qilamiz. Agar n tog son bo'lsa, ya'ni 2k plus 1 ko'rinishda bo'lsa, u holda mana bu ildizlarni hosil qilamiz. Shunday qilib mana bu formula har ikkala ildizlarni umumlashtirib bitta qilib yozish imkonini beradi. Shunday qilib mana bu teğnemaning ildizlari mana bu sonlar ekan. X teng np. Xo'p, shuni ta'kidlashimiz kerak. Maxrajda kosinus kelyapti, mana bu yerda tangens sinus kvadrat taqsim kosinus kvadrat. Kosinus kelyapti. Np da kosinus 0 ga teng emas. Mana bu yerda ham kosinus minus 1 ga teng yoki 1 ga teng. Bu 0 ga teng emas. Shu sababli bular berilgan teğnemaning ildizlari bo'ladi.